بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيزلر، الله حق سبحانه وتعالى شكرانه لر ايتشمز كري. بگن ينا بزنه دنیاگا كيلترشگه سببچه بولگن بيوك زادلر حقده صحبت قلمخشمز. Kimni uyda ota onasi bo'lsa, u dunyodagi eng baxtli inson, u dunyodagi eng badavlat inson. Mayli yoshingiz katta bo'lsin, mayli o'zingizni bir qancha farzandlaringiz bo'lsin, mayli yura olmaydigan, uyda jimgina bir chekkada o'tiradigan mushtipar onangiz bo'lsa, siz dunyodagi eng baxtli odamsiz. Yordam berishga qodir bo'lmagan, qo'llari qaltirab turadigan, yuzlari tirishib ketgan, oppoq soqollari o'sib, qaddilari bukilib qolgan, sizga hech narsa qila olmaydigan, ko'zlari xiralashib qolgan bo'lsa-da, sizga mehr ila boqadigan otangiz bormi? Siz dunyodagi eng baxtli farzandsiz. Ularni xizmatini qilish kerak. Azizlar, ota-ona farzandini cheksiz yaxshi ko'rarkan. Nihoyatda yaxshi ko'rarkan. Ulardan ajralishlikni o'zlari uchun eng og'ir musibat deb bilarkan. Hazrat Umar radhiyallohu anhu davrlarida Umayya degan bir sahoba yashaganlar. Bu sahobani yoshlari ulug' bo'lib, o'z kampiri bilan birga hayot kechirib, uni yolg'izgina bir o'g'li bo'lgan. O'g'lining ismi Kilob edi. Bu sahoba radhiyallohu anhu o'g'li Kilobga nihoyatda muhabbat qilgan edi, chunki o'g'il ular bilan birga ovqatlanar, ularning qo'ynini olar, ularning xizmatini qilar, ayniqsa otasining yuziga termilib o'tirar, nima xizmat aytsa joni tili bilan bajarar edi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu davrida ko'p urush bo'lgan, dushmanlar ko'p hujum qilgan. Kilobning qancha do'stlari vatanini, yurtini, dinini, iymonini, oilasini himoya qilmoq uchun urushga ketib qoldilar. Kilob esa qari ota-onasini oldida qoldi. Ba'zan o'ylanar, men ham ketsam, balkim shuni orqasidan yurtimni himoya qilib savob olsam, jannatga kiramanmikin deb Kilob jannat orzusiga oshiq bo'ldi. Va oxir oqibat Hazrat Umar radhiyallohu anhu oldilariga bordi. Ya Amiral Mu'minin, meni ham urushga yuboring, meni ham chegaraga yuboring, men ham yurtimni, iymonimni, vatanimni himoya qilay, ajr olay, mukofot olay dedilar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu Kilobga qarab, ota-onang hayotmi dedilar. Ha dedilar. Ularni kerakligicha xizmatini qildim, ya Amiral Mu'minin, ruxsat bering dedilar. Unda ulardan rozilik olib kel dedilar Amiral Mu'minin. Kilob uyiga qaytdi. Ota-onasini oldiga borib, ularni yuzlaridan o'pib, peshonalaridan o'pib, otajonim, onajonim, ruxsat bering, hamma tengdoshlarim qatori men ham ketay, urushga boray, buni orqasidan ajr mukofot topay degan gaplarni gapirdi. Ota rozi bo'ldi, ona ham rozi bo'ldi, lekin qalbida ular norozi bo'ldi. Tili bilan mayli bolam bor dedi, ammo qalbida bu narsani xohlamagan edilar. Ota-onalar ba'zan shunday bo'lar ekan azizlar. Otajon, maylimi, falon xorijga borib xizmat qilib kelsam deymiz. Ular bizga termilib, bizni ishtiyoqimizni qaytarishdan xijolat bo'lib, mayli bolam, borgin deydilar. Onamiz oldiga kirib, onajon, mana shu safar borsam undoq qilaman, bundoq qilaman deb va'dalar beramiz. Onamiz ham bizga mehrli boqar ekan, mayli bolam, Allohga topshirdim, ison omon borib kelgin deydilar u. Lekin azizlar, ular qalbida aslo sizni uzoqqa chiqarishni xohlamas ekan. Ilotsizlikdan xub deyarkan, ba'zan biror bir ishni ularni rozi bo'ldi-ku deb qilib ketavermang, aql tarozisiga qo'yish kerak. Balkim biz hozir bu safarimizdan ko'ra ularni oldida turishimiz muhimroqdir. Mayli ozroq bo'lsa-da dunyoyimiz kamroq bo'lar, lekin ko'proq xizmatini qilib olaymikin degan fikrni taroziga qo'ymoq kerak ekan. Kilobni ham ota-onasi rozi bo'ldi. Kilob xursand bo'lib Hazrat Umar radhiyallohu anhu oldiga bordilar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu uni chegaraga yubordi. Kunlar o'tib borar. Kilobning otasi esa qarib qolgan, o'g'liga qattiq suyanib qolgan, nima qilarini bilmay qoldi. Yig'lar edi. Onasi ham har kuni yig'lar. Ikkalalari bir-birlariga qarab, qachon kelarkin Kilobim deb qoldilar. Odamlar o'tib ketyapsa, nahotki Kilob kelyaptimikin deb poylaydigan bo'lib qoldilar. Hattoki shu qadar bo'ldiki, onasi qo'llari qaltirab, suvlarini icholmay qoldi. Hatto Yoqub alayhissalom, Yusuf alayhissalom uchun yig'lab ko'zlari ojiz bo'lgani kabi Umayya radhiyallohu anhu ning ko'zi Kilob ishqida ko'r bo'lib qoldi. Kunlardan bir kuni daraxtning soyasida ikkalalari o'tiribdilar.
ular tez-tez ko'chaga chiqib o'g'lini kutib o'tirardilar. Birdan bir kabutar uyida bola chaqasiga ovqatlar berib, chug'ur-chug'ur qilib sayrab qoldi. Uning sayrashi, bolalarini chug'urlashi Umayyaga o'g'li Kilobni eslatib yubordi. O'g'lini eslab yig'lab-yig'lab quyidagi misralarni aytgan ekan. Liman shayxoni qad nashada kilaba kitobullohi law aqila alkitaba tarakta aboka mur'ishatan yada va ummuka la tasighu laha sharaba. Kimga qoldi ikki qariya izlagancha o'g'li Kilobni? Kalomulloh bordir ku axir, gar tushunsa ular kitobni. Ketting safarga tashlab otangni, qaltirab qoldiki uning qo'llari. Onangga kim tutkazar zilol suv? Zulmatga aylandi uning yo'llari. G'am chekib tanho yig'ladi ko'p, shoyatki qaytar deb hali zamon. Vajd arasida sayroqi bir qush Kilobni yodga soldi o'shal on. Ular o'sha batni vajd deydi, mana shu darada yashardilar. Mana shu joydagi qushni sayroqisi menga o'g'lim Kilobni eslatdi. Qo'limni qaltiratib, onasining ko'zini yoshlatib ketib qoldi-ku bolam deb yig'ladi. O'tib ketayotgan odamlarga to'xtamasa mana shu she'rni o'qib berib o'tirardi ekan. Hamma o'tayotganlar bu she'rni eshitib hayratlanib yutardi ekan. Ko'proq bu yo'nalishdan hojilar ham o'tib turardi ekan. Qariya umid qilardiki mana shu she'rini shoyatki Hazrati Umar radhiyallohu anhuga yetkizsa-yu Hazrati Umar uning o'g'lini qaytarsa. Hattoki Umar eshitsin deb quyidagi misralarni ham qo'shib qo'ydi. Bilmay ayriding o'g'limdan eyvoh, qolding g'aflat ichra chektumku oh. Umar qaytarmadi Kilob bolamni. Yondirdi firoq o'ti butun olamni. Qilgum Robbimga duo ko'tarib qo'llar, hojilarni u busoq sari yo'llar. Duo qilay jiddi jahdla imkonim qadar, Ahshabayn tog'idan Zuqoqqa qadar. Mana shuncha joyga yetib borsin duolarim dedi. Hazrat Umar radhiyallohu anhuga kimdir borib shu she'rni o'qib berganda hayratlanib so'radilar. Nega bunchalik izdirobda bu qariya dedilar. Odamlar aytib berdilar, uni bir o'g'li bor edi ekan, o'g'lini siz urushga yuborib yuboribsiz. Ular juda qiyin ahvolda dedi. Hayron bo'ldilarki, yo'q, bitta shuning uchungina shuncha holatga tushib qolmasa kerak, o'g'lini olib keltiringlar dedi. Va zudlik bilan o'g'lini chegaradan olib kelishlikka amr qildilar. Hatto dam oldirmasdan yo'lda birin-ketin almashtirib otga mindirib u charchagan otni tark qilib boshqasiga mindirib olib keldilar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu oldiga o'g'li Kilobni qo'ydilar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu Kilobdan so'radi. Otangga nima qilarding dedi. Ya Amiral Mu'minin, otamni juda ham yaxshi ko'rardim. Ota-onam uchun qattiq xizmat qilardim. Yana-chi dedilar Hazrat Umar radhiyallohu anhu. Yana nima qilarding? Ular nimani xohlasa shuni muhayyo qilardim. Otam biror bir narsani buyurmoqchi bo'lsalar buyurishlardan oldin qilardim. Biror bir narsadan qaytarsalar qaytarishlardan oldin shu ishdan qaytardim dedilar. Yana dedilar. Bunchalik otani ko'zini ko'r bo'lib qolishlikka yetarli emas deb o'yladilar-da Hazrat Umar radhiyallohu anhu. Yana mi ya Amiral Mu'minin? Men har kuni kechqurun eng suti pokiza bo'lgan, sersut bo'lgan bir tuyani ajratardim. Uni olib kelib bir salqin joyga bog'lab, ertalab biror bir oftobga o'tib ketmaslik uchun uni poylardim. Erta tongda men bir quduqqa borib, eng muzday suvdan olib kelib, tuyani sog'ishdan oldin yelinini mana shu suvda yuvaverardim, natijada sut ham muzlab ketardi. Keyin uni sog'aradim. Shundan keyin otamga olib borardim. Otam buni huzurlanib ichardilar dedi. Vo ajab dedilar Hazrat Umar radhiyallohu anhu. Birgina sut ichirish uchun shuncha urinarmading dedilar. Ha, Allohga qasamki shunday qilardim dedilar. Yana shunday qilib sut sog'ib bera olasanmi dedilar Hazrat Umar radhiyallohu anhu. Albatta, uyga boraymi dedilar. Yo'q, uyda emas, shu yerda qilgin. Ammo men chaqirmagunimcha ko'rinmagin dedilar. Hayron bo'lib Kilob chiqib ketdilar. Tun bilan Hazrat Umar radhiyallohu anhu aytgandek bir tuyani topib, ertalab mana shu sutni olib kelib Hazrat Umarga berdilar. Sutni olarkan bolani boshqa bir xonaga olib kirib berkitib qo'yinglar dedi. Bola hayron, nega ya Amiral Mu'minin dedi. O'tir, men chaqirmagunimcha chiqmagin, ovozingni ham chiqarma dedilar. Kilobni orqirib berkitib qo'ydilar va boshqalarga aytdilarki, buni otasini keltiringlar menga dedilar. Otasi keldi, o'tirdilar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu, Umayya bir she'r aytib ber dedilar. Umayya Hazrat Umar radhiyallohu anhu haqida yozgan she'rlarni o'qib berdilar. Umar bilmasdan meni g'aflatda qo'ydilar dedi. Buni eshitar ekan Umar radhiyallohu anhu unga qarab, bu dunyoda yana nimani xohlaysan dedi. Seni qalbingga oro beradigan, lazzat beradigan nima istaging bor dedi. Qariya, ya Amiral Mu'minin, mana dunyodan endi hech qanday orzuyim, istagim yo'q dedilar.
yo'q biror bir lazzat qolgandir, biror bir xohishing bordir axir, nima orzu qilasan dedi. Man o'limdan boshqa nimani ham orzu qilaman ya amiral mu'minin dedilar. Shunda amiral mu'minin, Allohga qasamki, senda biror bir orzu bo'lish kerak, aytgin dedilar. Shunda Umayya qarab, ya amiral mu'minin, meni orzuyim, meni armonim qani edi hozir meni farzandim, o'g'lim, kilobim yonimda bo'lsa. Uni bir quchoqlasam, uni to'yib-to'yib hidlasam, o'pib-o'pib jon bersam dedi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu qo'lidagi sutni olib, mana bu sutni ichib olgin otaxon dedi. Ichmayman dedi. Allohga qasamki ichirmasdan qo'ymayman dedi. Shunda olib, shundoq icharkan birdan yig'lab yubordi. Ko'zidan yum-yum yosh oqib yig'ladi qariya. Hayron bo'la Amir al-Mu'minin, nega yig'layapsiz dedi. Ya Amir al-Mu'minin, sutdan o'g'limni hidi kelyapti ya dedilar. Bu holatdan ta'sirlangan Hazrat Umar radhiyallohu anhu ham yig'lab yubordi. Qayerdan bildingiz dedilar. O'g'limni hidi, qo'lini hidi kelyapti bu sutdan dedilar. Shunda Amir al-Mu'minin o'g'lini kirgizing dedilar. Eshikni ochib kirar ekan o'g'li yugurib borib otani quchoqladi. Otasi mahkam quchoqlar ekan o'g'lini to'yib hidlardan hidlar, yuzlardan o'par, bag'riga bosganini ko'rar ekan Hazrat Umar radhiyallohu anhu dek qahr qattiq zot ham o'zini tuta olmasdan qattiq yig'ladilar. Atrofda turgan hamma xungiroq otib yig'ladi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu uni ko'rib kilobga qarab aytdilarki, "Ey bola, sen jannat izlab ketdingmi?" dedilar. "Ha, shunday. Mana jannat. Mana otangni oyog'i ostida darvozasini ochib turibdi. Mana shundan foydalan," dedilar. "Ha, azizlar. Uyda jannat darvozasi turib, boshqa joylardan jannat darvozasini qidirmaslik kerak. Ota-onani rizoligini olaylik. Xuddi kilobdek ularga mehr ko'rsataylik. Siz otangiz sizni qay darajada sevishini bilmaysiz, birodar. Siz uzoqlarda yuribsizmi? Boshqalar bilan ovora bo'lyapsizmi? Ukam qarayapti-ku, akam qarayapti-ku, yonlarda xizmatda turibdi-ku deyishingiz mumkin. Lekin ehtimol sizni hidlaringizni sog'ingandir. Imkon qilganingizda tez-tez oldiga kelib turing. Jannat darvozasi yopilmasdan turib, u darvozadan kirib olishlikni Alloh har birimizga